Notiq dedi: taqdir shul, bu jahoniy iroda. Tillar yo'qolur butkul, bir til qolur dunyoda. Ey voiz, pastga tushgin, bu gap chiqdi qayerdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kimdir g'azab, kim hayron, chiqib keldilar qator. Dante, Sheller va Bayron, Firdavsiy, Balzak tayyor. Va'zingni qo'y, birodar, sen aytganing bo'lmaydi. Barcha tili barobar, ona tilim o'lmaydi. Ey, bu qanday aqida, qo'lida tabarruk jom, go'zal forsiy haqida ruboiy aytdi Hayyom. Ehtirosli otash dil Beranje so'rdi nolon, nahotki farongi til yo'qolgusi bir zamon. Nurida Lorka turdi Servantesning yoniga, kim qasd etib tig' urdi ona tilim joniga? Fuzuliy yondi ozar, tili guldek so'lmaydi. Barcha dili barobar, ona tilim o'lmaydi. Kamalakdek rangorang bo'lsin deb san'at tillar, asrlarcha qildik jang, armon qildik ming yillar. Beqadr bo'lsa nahot tillardagi tarovat, yo'qoldi bugun, hayhot, qabrlarda halovat. Favus yondi gurillab, hamsa o'tga tutashdi. Bir sado jahon bo'ylab taraldi, tog'lar oshdi. Bu sado yangirar hamon, sira ado bo'lmaydi. Olam aytar hech qachon, ona tilim o'lmaydi.